Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Biagomus va Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi biznesi bilan shug'ullanayotgan do'stlar. Ko'p video tayyorlayolmayapman sababi bizni o'qishimiz sirtqi ta'limda. Shuning uchun o'qishimiz boshlangan, videolarimiz kamroq chiqib qolyapti. Buning uchun sizlardan uzr so'raymiz. Yana bugun 49-chi maktabgacha ta'lim tashkilotidagi kartoshka, qopdagi ekilgan kartoshkalar haqida ozgina tushuncha berib o'tmoqchimiz. Videolarimizni kuzatib boring. Hurmatli do'stlar, kartoshkalarimizni, qopdagi kartoshkalarimizni joyini o'zgartirdik. Mana bu kirishda ko'rish uchun qorovulxonani orqa tarafiga, bolalar tegib bormaydigan joyga joyladik. Mana quyosh nuri yaxshi tushib turadi. Mana hozir sizlarning e'tiborlaringizga havola etamiz. Mana do'stlar, bag'riga tuproq solgan edik. Mana shu kartoshkalarimiz holatini avvalgi videomizni ko'rganlar solishtirib ko'rishlari mumkin. Yanada tezlashib o'sish sur'ati ancha tezlashib qolgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana kuzatishimiz mumkin. Mana endi buni qilinadigan ishi bor ozgina. Mana bu taglaridagi solganlar biagomuslarimizni sal yumshatib qo'yish. Tagiga solgan mana bu tuproqlarimizni sal yumshatib qo'yishimiz yaxshi natija beradi, chunki yomg'ir yoqqunda yo namgarchilikda bular yorilishi kuzatiladi. Shunda mana buni chopiqqa kirib qoladi bu ham. Qancha tez nima qilib tursak, yerlarda qizishi, tuproq qatlami strukturasi natijasi yaxshi beradi. Mana bugun 6-aprel. 6-aprel. 3 kun bo'ldimi? 3 kun bo'ldi video tayyorlaganimizga. 3 kunlik holati mana. Tuproq solganimizdan keyin 3 kun o'tdi mana. 3 kunda yana tuproq solishga tayyor bo'lib turibdi mana. Mana 3 kun mana ko'rishingiz mumkin. 10 santimetrga borib qolganmiz. Endi hozir bugun qo'lim tegmaydi. 2-3 kundan keyin qo'limiz tegadi. Hozir yana o'qishga ketishimiz kerak. Mana shu taglari mana namligi me'yori yaxshi mana. Qopdagi namlik ham yaxshi. Mana shu o'ta nam holati ham bo'lmaydi. O'ta nam holati bo'lsa ham kartoshkamiz tugunak kam tugishi kuzatilgan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Like, podpisasiya tugmalarini bosib, kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz.